Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, akalar, ukalar. Xudo xohlasa, mana sotilayotgan uchta molimiz bor. Xudo xohlasa, hammasi simmental, toza, shoxi yo'q, to'qol. Sifatlari, xudo xohlasa, yuzga yuzlari, mana yeb ichishi, sog'lig'i zo'r. Manzillar Toshkent viloyati Bekobod tumanida uchta mana polvonlaridan bor. Agar bir joyga uchalasini olamiz degan akalarimiz bo'lsa, 30 milliondan berib yuboramiz. Ozgina mayli xayriga ham kelishgan holda, xudo xohlasa, xayriga ham ozgina o'tib beriladi. Uchta bir joyga bo'lsa, mana bir, mana ikkinchisi, uzunligi mana uchinchisi. Mana oladigan, qiziqadiganlar aloqaga chiqaverasizlar bir joyga bo'lsa. Agar yakka yakkaga bo'lsa ham telefon qilinglar, gaplashaveradi akalar. Mana uchalasi hammasi, mana ham вообще uzun, baquvvat, bo'ylari 1,25 плюс, 1,30ga yaqin mollar. Mana akalar, baquvvat, baquvvat, yeb ichishi, sog'lig'i har tomonlama zo'r. Telefon qilaverasizlar, Toshkent viloyati Bekobod tumanida. Keyin akalar, mana yana bitta sotiladigan buqa bor. Bu черный пёстр, xudo xohlasa, mana вообще bo'ylari 1,40, 1,50ga yaqin chiqadi. Buni narxini ham aytamiz, 33 million kami bor.